Sherzod, ukam, mendan xafa bo'lma. Men senga jonim achigandan gapiryapman. Qachongacha shunaqa yurasan? Sen tengilar farzandli bo'lishdi. Turmush qurganingga ham salkam 6 yil bo'ldi. Ota-onamizdan ajrab qolgan kunimizdan beri bir-birimizga suyanchoq bo'lib qolganmiz. Men seni aytganingni qilganman, sen esa meni. Bu safar ham men aytganimni qilasan. Opajon, sizdan iltimos. Faqat boshqasiga uylan demang. Qolgan hamma aytganlaringizni qilaman. Menimcha, nima demoqchi bo'lganimni tushunding. Ukam, hali sen yoshsan. Nodira bilan kelishib olinglar. U ham tushunar, qachongacha bunaqa yashaysizlar? Axir farzand ham kerak-ku. Farzand kerak. Lekin men Nodira bilan ajrashmayman. Men usiz yasholmayman, opajon. Tushunyapsizmi? Xo'p. Shunaqa yuraverasanmi? Bunaqada har xil mishmishlar tarqaydi-ku. Opa. Shu gap so'zlarga tupurdim, opa. Farzand bilan boylikni ertakechi bo'lmaydi. Bo'lmasa shunaqa yuraverg'in. Yuraveraman. Sherzod, to'xta. Sherzod. Siz chaqirayotgan abonent o'chirilgan. Voy, ukam ham telefonni o'chirib qo'yibdi. Kelinimga qilib ko'ringchi. Assalomu alaykum, opajon. Va alaykum assalom, kelin poshsha. Yaxshimisiz? Kech bo'lganda bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, opajon. Nega unday deysiz? Ukangizni kutib o'tirgandim. Oxirgi paytlar ko'p ichadigan, kech keladigan odat chiqargan. Opajon, bir gapirib qo'ysangiz bo'lardi. Telefonlari ham o'chiq. Ha, men qo'ng'iroq qilgandim. Telefoni o'chiq ekan. Bo'yi bizni uyga kelgandi. Azgina gapirib qo'ygandim, jahli chiqib ketib qoldi. Nodiraxon. Kech kelishi, ichkiliga berilishi. Hozir sizdan eshitib turibman. Erkak kishi nega ichadi? Nega kech keladi, bilasizmi? Tushunmadim. Nima demoqchisiz? Nima demoqchiman? Bilmasangiz, bilib oling. Uyi notinchligidan ichadi. Xotini ko'ngildagidek xotin bo'lmaganidan ichadi. Kech qolishi? Uydan topmagan baxtni tunda izlar ekan. Men nima qilibmanki? Ukangiz baxtni ko'chadan izlasa. Meni aybim nima? Siz aybingiz, tug'masligingiz. Sizga maslahatim, agar ukamni yaxshi ko'rsangiz, baxtli bo'lishini xohlasangiz, ukam bilan ajrashing. Ukam baxtli, farzandli bo'lishi kerak. Yana bu gaplarni ukamga aytmassiz-a? Voy, bu ham jahl qildimmi? Bular hammasini jahli burnini uchida turadi. Xudo. Qayolarda qolib ketdingiz? Namuncha kech kelyapsiz. Assalomu alaykum. Avval salom berish kerak. Keyin so'rash kerak. Assalomu alaykum. Bo'lar ekan-u. Ish ko'payib ketdi. Oxirgi paytlar ishlaringiz ko'payib ketyapti. Tunda ichadigan odat chiqarib oldingiz. Ichadigan odat chiqarganim yo'q. Shunchaki ziyofatlar ko'payib ketdi. Har kuni ziyofatlar bo'laverar ekan, a? O'tgan kuni sinfdoshim o'g'illi bo'ldi. Kecha kursdoshim qizli bo'ldi. Bugun hamkasbim o'g'il to'y qildi. Biz-chi? Qachon biz? Bizni uyda qachon chaqalon yig'isi eshitiladi? Xayolinga har xil narsalar kelaveradi, bilaman. Lekin seni juda ham yaxshi ko'raman.
Senga xiyonat qilmayman. Buni xayolingga ham keltirmagin. Sherzod aka. Men hammasiga roziman. Nimani aytyapsan, tushunmayapman. Men roziman. Nimaga rozisan? Tushunmadim, nimaga rozisan? Nimasini tushunmaysiz? Bilasiz. Men sizni qattiq yaxshi ko'raman. Siz ham mensiz yasha olmaysiz. Buni ham bilaman. Men shu mehrni so'nmasligini Xudodan so'ragan edim. Xudoga shukr. Menga shunday baxt nasib etdi. Lekin sevgan odamingizni baxtli ko'rishdan quvonchliroq narsa yo'q. Sizga ana shu baxtni bera olmayapman. Sizni ortiq qiynalishingizni xohlamayman. Uylanishingizni, farzand ko'rishingizni istayman. Bu gapim bilan sizni tashlab ketaman demoqchi emasman. Doimo yoningizda bo'laman. Kundoshim bilan ham dugonadek yashaymiz, ishoning. Kim aytdi senga qiynaladi deb? Nimaga senga xiyonat qilar ekanman? Doimo yonimdasan. Bunda ortiq baxt bormi? Faqat sen menga farzand tug'ib bersang bo'ldi. 10 yilmi? 20 yilmi? Yoki undan ko'pmi? Ahamiyati yo'q. Sherzod aka, o'charlik qilmang, iltimos. Axir umringiz o'tib ketyapti-ku. Siz tengilarni farzandi maktabga chiqiy deb qolgan. Siz esa tirnoqqa zorsiz. Bir umr shunday yashab bo'lmaydi-ku axir. Yo'q dedim-ku, yo'q. Yo'q, senga yo'q dedim. Ya xorma, xorma onasi. Ha, tinchlikmi? Ubukim keladimi deyman-a? Dasturxon jab bezatib yuboribsan. Ha, dugonalarim kelishmoqchi edi. Yaqinda kelib ketishmaganmidi? Voy. Bu nima deganingiz? 2 oy bo'ldi-yu kelishganiga. Hazillashdim, xotin, hazillashdim. Kel o'tirgin, senda gapim bor. Onasi. Kecha telefonda gaplashayotganini eshitib qoldim. Nima qilasan birovni oilasiga aralashib? Ukeni o'z holiga qo'ygin. Ular menga birov emas. Kam jigarim bo'ladi. Xo'p, jigaring bo'lar ekan. Nima qilasan kelinga bunday gaplarni gapirib? Xudodan qo'rqqin, xotin. O'g'limiz bor, qizimiz bor. Bu qaytar dunyo deyshadi. Farzand bilan boylikni erta kechib bo'lmaydi. Xudo ko'rsatmasin. Qizinga qaynonasi shu gaplarni gapirsa, sen chidolasanmi? Ey, nafasingizni so'roq qiling. O'z farzandingizga yomonlik ravo ko'ryapsizmi? Xudo xolisa, qizimiz ertagi to'la farzand. Bunaqa gaplarni boshqa gapirmang. Ey, xotin, ilohim shunday bo'lsin. Ilohomin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Yana shu uyga keldim. Yana Nodira. Uylangin deb xolijonimga qo'ymaydilar. Ey yaratgan ekan. Ha. O'zing sabr bergin. Nah,
Bunca kech qoldilar, ha? Uf. Tinchlik bo'lsin deb ishqilib. Bunca kech qoldingiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sherzod aka, umringiz o'tib boryapti. Nimani kutayapsiz? Meni tug'ishimni kutsangiz, siz qatorlar nabirali bo'lishadi. Ota-onangiz hayot bo'lganlarida bu ahvolda yurishingizga yo'l qo'ymasdi. Bo'ldi, o'ylamagin. Shunga sen chidaysanmi? Men-ku uylanaman. Sen bunga chidaysanmi? Chidayman. Mana bu boshqa gap. Lekin farzandli bo'lganingizdan keyin haydamang, xo'pmi? Siz yoningizda bo'ling. Onam uyida ortiqchaman. U uyda kasalmand onam bilan bir ishni eplolmaydigan akamni qo'liga qarab qolishni xohlamayman. Jindivoyam. Nega unday deysan? Men seni umuman tashlab qo'ymayman. Yur. Qizim qachondan beri telefon qilmaydi? Bunda xabar ham olishni bilmaydi. Bir telefon qilib ko'ringchi. Alo. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom qizim. Qizim, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Dadam yaxshimi-la? Nima gaplar qizim? Bo'shashmay yuribsanmi? Bu nima deganingiz? Nimaga bo'shashaman oyijon? Hamma aytganlaringizni qilib yuribman. Men uy ishlarini nazarda tutayotganim yo'q. Qaynoningni, eringni aytganlarini qilyapsanmi ish qilib? Hamma aytganlarini qilyapman oyijon. Faqat shu bitta muammo bor oyijon. Nima muammo? Tinchlikmi? Muammo shuki, ovqat qilayotganimda oyijonim boshimda turib, kartoshkani kamroq soling, go'shtni kamroq soling deyuradilar. Bizani uyda bunaqa o'lchov yo'q edi-ku. Xohlaganimcha hamma narsani solardim. Voy bechora bolama. Och qolyapsanmi? Bugun odatingga aytaman, pul jo'natib yuboradilar. Xohlagan narsangni yeysan. Qizim, bo'pti oyijon, o'zim sizga telefon qo'yaraman. Oyijonim chaqiryaptilar. Labbay oyijon. Nimalar deyapsan qizingga? Ertaga qizing turmushini buzib o'tirmasang bo'ldi. Voy! Nega turmushini buzama? Siz ko'p gapirmang. Qizingiz oldiga borib pul tashab keling. Qizingiz yeyman, ichaman degan paytdi. Nima? Ochidan o'layotgan ekan. Ekiyuz uyida hamma narsa o'lchovli ekan. Ey xotin, senga bir gapni aytib qo'yay. Tosh kelsa kemiradi, suv kelsa simiradi. Hech qanday pul ham, oziq-ovqat ham olib bermaymiz. Undan ko'ra ukangdan xabar olsang bo'lardi. Voy! Ukamga nima qipti? Tug'mas xotini bilan yashab yuribdi. Eshitmadingmi hali? Nimani eshitsin kerak? Ukang uylanibdi. Kimga? Qayerdan eshitdingiz? Kelin bo'lib tushgan ayol bir tanishimni jani ekan. Qancha bo'pti uylanganiga? Bir oy bo'lib qopti. Voy! Hali men eshitmadim-u? Men hali ukamga ko'rsatib qo'yaman. Hay hay hay. Kelin boshcha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eson omonmisiz? Omon esonmisiz? Charchab qolmayapsizmi? Ja, bunaqa berilib ishlamaydi. Ha, birov sizga haykal qo'yarmidi? Nega unday deysiz? Har kungi ishim. Ha. Ish qilib Nodiraxon sizga bu uy yumushlarida qarashib turibdilarmi yoki o'yna to'riga chiqib olib, yaslanib yotibdilarmi? Ah, baraka topsinlar.
hamma uyumuşlarını birga birgalashib qilyapmiz. Ha. Hozircha shunaqa. Ertaga farzandli bo'lganingizdan keyin ko'ramiz. Baxilligi tutib farzandingizni ko'ra olmay qolib, bolangizni u bu narsa qilib qo'ymasin. Ixtiyor bo'ling. Nafasingizni sug'roq qiling. Menda biror bir yumushingiz bormidi? Yo'q bo'lsa yo'lingizdan qolmang. Voy, hayda yapsizmi, a? Mal, ketaman. Lekin bir kun kelib, qo'shnijon, xolajon, sizning gapingiz to'g'ri ekan. Yana piq-piq yig'lab qolmang, xo'pmi? Voy opajon. Yaxshi kelib qoldingiz. O'zi anchadan beri boramiz deyman-u, sizni ko'rgani ukangizni hech vaqti bo'lmay qoladi. Ukamga ham qolmasman. Haylanibdi, bir og'iz ham aytmabdi. Eskilarimizni bir gapi bor-u, o'g'ling yomon bo'lsa, keliningdan ko'r. Bir og'iz siz aytib qo'ysangiz bo'lardi-yu. Voy, uzr opajon. Aytish esimdan chiqibdi. Ukangizga aytgan edim. Eslardan chiqib qolgan bo'lsa kerak. Ishqilib, opasi borligi esidami? Kuyingizga meni bir uyda 2 kundosh. Men o'ylagandimki, ukam sizga javobingizni bergan bo'lsa kerak deb. Nega unday deysiz, opajon? Bir-birimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Ukingizni baxti uchun men kundoshga ham rozi bo'ldim. Hammayli baxtli bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Umidaxon. Bular Sherzod akamni opalari bo'ladilar. Ismlari Gulchehra opa. Mening ismim Umida. Yaxshi. Tanishganimdan xursandman. O'zim kelib tanishmasam, o'zingizlar borib tanishdingizmisizlar? Opajon, men ovqatga unday qolay. Mayli, bora qoling. Yanglishmasam, Umidaxonni siz topibsiz. Ish qilib topganingiz o'zingizga o'xshab tug'mas emasmi? Bu nima deganingiz? Farzand ko'rish ko'rmaslik bandaning qo'lida emas. Yaratgani qo'lida. Bu yog'iga ishonamizdan ko'ramiz. Nodiraxon, sizga bir narsani aytib qo'ya qoling. Bizning oilada, bizning qonimizda bepushtlar yo'q. Menimcha, hamma ayb o'zingizda bo'lsa kerak. Menga oson tutganlarni ham o'zlarini boshiga kelsin. Xudoga soldim. Hammasini Xudoga soldim. Ey Alloh, o'zing sabr bergin. Turmush qurganimizga ham 6 yil bo'libdi. 6 yil ichida bormagan doktorimiz, ko'rsatmagan tabibimiz qolmadi. Bugungi doktor ham bir xil gapni aytyapti. Nima bola, ular hammasi gaplashib olishgan. Hammasi soppa-sog'siz deydi. Siz ham, turmush o'rtog'ingiz ham soppa-sog' deyishgan edi. Xo'p, ikkimiz soppa-sog' bo'lsak, nimaga unda farzandli bo'la olmayapmiz? Nima uchun? Kimda ayb? Mendami? Yoki turmush o'rtog'imdami? Ey Allohim, o'zing sabr bergin. Ha, tinchlikmi, dadasi? Kayfiyatingiz yo'q? Xotin, qizing yaxshimi? Gaplashib turibsanmi? Telefon qilib turibdimi? Nima so'rab qoldingiz?
tush ko'ribman. Tushimda qizingni ko'ribman. Qizing qanaqadir jallikka qulab tushayotgan ekan. Napasingiz shamol uchirsin. Chi suvga yetvaring. Ish qilib tinchmikan? Yuragim g'ash. Hammasi joyida bo'ladi. Oyi, oyjon. Oyi, qizim tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Oyjon. Nima bo'ldi, gapir? Oyjon. Tinchlikmi? Kimiz bilan? Qaynonam uyda haydab yubordi. Nega haydashadi? Nima uchun? Bizga tug'mas kelin kerak emas. Men o'g'limni baxtli bo'lishini xohlayman. Deb haydab yuborishdi oyjon. Bugun ko'ch qoralini yig'ishtirib ketdi işte oyjon. Ha, onasi. Ketdi. Oyjon. Buni qaytardi dunyo tushadi. Alqasi osi millat haq bo'libdi. Qaytib ketdi-da. Nimasi farzandingizga dushmanmisiz? Dushman emasman. O'shanda seni ogohlantirgandim. Qaytardi dunyo degandim. Mana nima bo'ldi? Bo'ldi asal qizim, yig'lama. Bo'ldi. Qaysi gunohim uchun bunday sinovlarni beryapsiz yaratgan egam? Siz aybingiz, tug'masligingiz. Yanglishmasam, Umidaxonni siz topibsiz. Ish qilib topganingiz o'zingizga o'xshab tug'mas emasmi? Ha, hammasiga o'zim aybdorman. Nimalar qilib qo'ydim? Nodiraxon, meni kechiring. Umida. Hozir. Nodira. Hozir. Assalomu alaykum. Labbay. Kiyinglar, bo'linglar. Bir aylantirib kelay sizlarni. Yuring opajon, kiyinib chiqamiz. Men bormayman. Negadir mazam yo'q. Sizlar bemalol borib kelaveringlar. Men bolaga qarab turaman. Uning ustiga bola ham uxlab qolgan. Borsangiz bo'lardi. Anchadan beri ko'chaga ham chiqmaysiz. Unday demay. Boring. Bemalol aylanib kelavering. Men bolaga qarab o'tiraman. Xafa bo'lmaysanmi? Nega xafa bo'laman? Bemalol borib kelaveringlar. Bo'lmasam sen kiyinib chiqib turgin. Men mashinada bo'laman, xo'p? Xo'p. Mayli. Men sizga qarashib boraman hozir. Thank you.
Yok. Kızın aç. Kızın aç bolam. Yok. Ey Huda. Yok. Hay. Dur. Kızın aç. Yok. Yok. Kim var? Kim var? Oy, hazır. Kim var? Yardım biriyle. Sana var be. Sana var be. Kim var? Hala be, oy. Hazır. Selamun aleyküm abacan. Yaşı mısınız? Tuzu mısınız? Sana var be. İltimas. Labiriz. Pakize çakalıkı karab dursun. O katım kıvali. Ulgırma yapma. Ha, Umidaxon çi? Umidaxon qayerdalar? Sherzod akam. Bir joyga olib ketgandilar. Shunaqa bo'ladi-da. Yangisini topganda eskidan kechmoq kerak. Shoshib turgan. Sana borib, tezroq chaqiroq qoling. Hozir. Ha, Pakizaxon. O, Pakizaxon. Labay buvijon. Kelinga qarashvar. Xo'p bo'ladi. Sana borib chiqa qoling, chiqing. Xo'p. Yura qoling, menga qarashvarasiz. Ne bo'ldi? Yur. Labay kelnoyi. Qismoliga qarab turasiz, xo'p. Olay. Men o'qatim qovaray. O'qanib qoladim deb o'ylayapman. Men hozir kelaman. Xo'p bo'ladi. Pokizaxon. Labay kelnoyi. Uxlamayaptimi? Yo'q. Qani menga beringchi. Oy. Oy. Nafas olmayapti-ku. Oy. Nafas olmayapti-ku. Qo'lingizdan tushirvormadingiz. Yo'q, kelnoyi, men tushirganim yo'q. Oy. Shundan ketganmi? Oy. Nafas olmayapti-ku bola. O'ldirib qo'ydingizmi Pokiza? Nima qildingiz? Yiqitvordingizmi? Yo'q, hech nima qilmadim. Oy. Şimdi kılgenim yok. Oy kim var? Kim var? Öldürüp koyupsun. Yok kimdeyi. Şimdi kılgenim yok. Oy. Oy dur oku. Dur oku bolam. Dur. Bekardan bekar. Başım aylanıp kuzum durmagan ekan. Doktor farzandlik bo'lasiz dedimi? Oy. Nahotki men ham ona bo'lsam. Meni ham farzandim bo'lsa. O'zingga shukr, Allohim. O'zingga shukr. O'shanda bolani o'lishiga men sababchi bo'lgandim. Nohaq qo'shnining qiziga tuhmat qildim. Shunda ham yaxshiyamki baxtsizlik hodisasi deshti. Endi Umidani ko'ziga qanday qarayman? Qanday qilib qarayman? Hadeb siqilavermagin. Siqilganing bilan bolamiz qaytib kelmaydi-ku. Sherzod aka, endi bu uyda ortiq yasholmayman. Har bir xonaga kirsam, bolamiz ko'z oldimizda turibdi. Negayam o'shanda bolamni tashlab ketdim-a? Tashlab ketmaganimda bolam tirik bo'larmidi? Bu peshona taqdir sinovlari. Qo'limizdan nima ham kelardi? Meni javobim bering, iltimos sizdan. Men ketaman. Hech qayerga ketmaysiz. Sizni qo'yib yubormayman. Umidaxon, yaqinda men farzandli bo'laman. Meni farzandim sizni farzandingiz bo'ladi. Bu uyda farzand quvonchini olib kirgansiz siz, Umidaxon. Sizni boringizga shukr. Hayot go'zal, yashashni bilsa. Hech aybni zamonga qo'yma. Tashvish u g'am yoqangdan olsa. Bari yaxshilikka deb yashang.
bari o'tkinchi deb yasha. Ishing tushib qolganida do'stni kimligin qarang. Kutganing emas, kutmaganing tuz separ bitmas yarang. Yiqilsang tepib o'tar, hol so'rab kulib ketar. Begona emas o'zingni, yaqinlaring ham kular. Omad kelsa bilmaganday yana yoningda turar. Yaxshidan ham yomondan ham qolar dunyo bu. Yaxshiligu yomonliging qaytar dunyo bu. Yaxshiligu yomonliging qaytar dunyo bu.